Usmonov passajirlarimizni o'tkazishni davom etyapmiz. Bemalol kelaverasizlar. Xizmatdamiz, qo'ldan kelgancha yordamlarimiz qilib, chiroyli qilib o'tkazib, kuzatib qo'yamiz. Faqat nomerlarimizga bog'langan holda bilet xarid qilingizlar, nomerlarimizga bog'langan holda keling. Xudo xohlasa, Namangan yo'nalishi bo'yicha passajirni o'tkazdik, amallab. Biz документ akamiz ham. Aka, hammasi yaxshimi? Ha, yaxshi. Sog' bo'lasiz. Mana зелёный koridor, таможня. Bemalol mana shu yerdan kirib ketaverasiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Oq yo'l, aka. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Xudo xohlasa, xizmatdamiz. Telefon qilib, biletlarni xarid qilaverasizlar. Qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Qo'ldan kelgancha yordamlarimizni qilamiz. Hurmatli do'stlar, Xudo xohlasa, mana yana Namangan yo'nalishi bo'yicha passajirlarni amalladik. Xudo xohlasa, bemalol murojaat qilaverasizlar aviakassaviy xodimlariga. Tekshirish bo'lyapti. Xudo xohlasa, chiroyli qilib o'tkazib, kuzatib harakat qilyapmiz, olib qochib bo'lsa ham o'tkazishga. Akalar, mana to'g'ri таможня, shu yerdan ketaverasizlar. Hammasi yaxshimi? Sog' bo'lasiz. Xizmatdamiz. Mana ikki kishi akamiz ham chiroyli qilib o'tkazib oldi. Aviasurxonga ishoninglar, yaxshi ekan. Mana. Aviasurxonni olinglar.